Salom azizlar. Bugun sizlarga turli vaziyatlarda kameraga tushib qolgan hodisalarni ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, tomosha qiling. Ushbu videodagi voqea Avstraliyada sodir bo'lgan. E'tibor bering, yerdagi ilon to'g'ri o'rindiqda o'tirgan odam tomon ketyapti. Ilon bu odam oyoqlari orasidan o'tib ketdi. Telefondan ko'zini uzmayotgan bu inson uni payqamadi. Va uning iti bezovtalangandan keyingina ilonga ko'zi tushib qocha boshladi. Agarda uning iti bo'lmaganda, oyoqlari tagida ilon borligini umuman bilmagan va ilon unga shikast yetkazgan bo'lar edi. Navbatdagi videoda raqs tushishini mashq qilayotgan qizni ko'rib turibsiz. U biroz dam olish uchun polga o'tirdi. Endi uni orqasidagi oynadagi aksiga qarang. U harakatlana boshladi. Qiz buni ro'parasidagi oynadan ko'rib, tezda o'rnidan turib xonadan chiqib ketdi. Haqiqatan ham bu juda hayratlanarli hodisa, shunday emasmi? Keyingi videoda studiyada o'tirgan odam telefonda gaplashayotgandi. Birdan telefon portlab ketdi va u polga xushsiz holda yiqildi, lekin jiddiy shikastlanmadi. Ana xolos, shu oddiygina telefon ham insonga sezilarli zarar yetkazishi mumkin ekan-da. Bu hodisa Amerikadagi uylardan birida kameraga tushib qolgan. E'tibor bering, o'g'rilar bu uyga tunda o'g'irlikka kirishgan. Ekraningizda ko'rib turgan o'g'rining og'zida pichoq turibdi. Yaxshiyamki, uy egalari shu paytda uyg'onib qolishmadi. Aks holda bu o'g'ri qo'lidagi sovuq qurol bilan ularni shikastlagan bo'lardi. O'g'rilar stol ustidagi telefon va bir necha narsalarni olib, tezda uyni tark etishgan. Navbatdagi sirli video yozuvda muzeyga o'rnatilgan kameraga tushib qolgan qandaydir sharpani ko'rish mumkin. Mutaxassislar bu videoni ko'rib, uni eksponatlardan chiqqan chang yoki qandaydir tutun ekanligini aytishgan. Buni siz nima deb o'ylaysiz? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videoda avtobusga o'rnatilgan kameraga tushib qolgan g'aroyib hodisani ko'rishingiz mumkin. E'tibor bering, avtobus oynasiga kelib urilgan kiyik avtobus ichiga tushib qoldi. Bechora kiyik o'zini yo'qotib qo'ydi va avtobusdan chiqib ketish uchun o'zini har tomonga ura boshladi. Haydovchi tezda eshiklarni ochdi va kiyik avtobus ichidan chiqib ketdi. Yaxshiyamki, avtobus ichida haydovchidan boshqa hech kim yo'q edi. Bo'lmasa kiyik insonlarga jarohat yetkazishi yoki odamlar unga shikast yetkazishlari mumkin edi. Bu videoda Hindistonda tunda uy oldida yurgan qoplonni ko'ryapsiz. U uyga kirmoqchi bo'lib oyna oldida turibdi. Buni uy ichidagi turgan it payqab, unga qarab hurka boshladi. Va qoplon uy egalari uyg'onmasidan bu yerdan ketishni ma'qul ko'rdi. Azizlar, hozircha bizda shu. Bizni kuzatishda davom eting va keyingi qiziqarli videoroliklarni ham o'tkazib yubormang.